Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, kanalimiz подписчиклari. Bugun 39 kollejni, avvalgi 39 kollejni arkasidan 3 xonali kvartiramiz tushib berdi, sotuvga qo'yilgan ekan. Shuni старичалар bilan tanishtirib ko'rsatib o'tamiz. Shu угловой joyi shu kvartira. Oldilarida площадка lar bor, детский площадка lar bu yerda. Do'kon deysizmi, do'konlar yana, magazinlar. Arenda mana magazinlar bor aynan. Hamma narsaga yaqin, maktab deysizmi, bog'cha, kollej, hamma joy. Yo'lni usti, 39 kollejni arka tomonida 3 xonali 86 kvadrat metr kvartiramiz sotuvga qo'yilgan. Podvalini ham ega, do'stlar. Pastida podvallar ham bor. Podyezdlar ham video наблюдение ko'ringlar. Аккуратный. Mana nimalar bilan terilib keladigan. Podyezdlarimiz ham аккуратный. Bu tarafdan kelsangiz, podval ham bor bu kvartiramizda. Zinalar, лестница lar ham мраморный, аккуратный, podyezdlar ham аккуратный podyezdlarni ko'rib turganlaringizdek, аккуратный podyezdlari. Xonadonimizga kiraverish eshigimiz ham mustahkam, yaxshi eshiklardan qo'yilgan, temir eshiklardan. Ichalari обшивка qilingan eshiklarimizni аккуратный etib. Esa unda xonadonimizdan tanishtirib o'tamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Kirganimizdan shunday bir uzun koridor tushgan. Uzun koridor. Прихожка larimiz, yine аккуратный прихожка larimiz bular qoladi. Ayrim jihozlar bilan sotiladi kvartiramiz, do'stlar. Kirgandan o'ng tarafimizda shunday комната miz tushgan, спальня miz, взрослый. Registrlar toza registrlardan qo'yilgan. Akvaplastik oynalar, jalyuzilar, аккуратный xonadonimiz. Fayzli xonadonlardan, chiroyli. Спальня miz bilan tanishtirib o'tdik, do'stlar. Ikkinchi xonamiz детский спальня miz bu. Eshiklari ko'rib turganlaringizdek ajoyib chiroyli MDF eshiklardan qo'yilgan. Eshiklarimiz ham. Детский спальня miz bu. Yine ko'rib turganlaringizdek, do'stlar. Детский спальня miz. Aynalar akvaplastik aynalar, Wi-Fi'lar ham o'tirilgan beradi, do'stlar. Registrlar qo'yilgan. Pes pollarimiz laminat pollardan ham beramiz. Раковина места miz bilan shunday chiroylatib qo'yibdi aynan. Ajoyib etib. Ko'rib turganlaringizdek. Bu yerda кухня. Кухня miz, короче, devorlarimiz moysha bo'yladan qo'yilgan devorlar. Котел, настенный котел larimiz qo'yilgan. Tayyor holatida hamma narsa. Mening shunday deb аккуратно etib обшивка etib qo'yibdilar. Do'stlar, bu yerda gaz plitamiz qoladi. Кухонный mebelimiz qoladi. Qolgan vajda ketadi. Xonadonimizni гостиный sini ko'rsatamiz ening, do'stlar, endi. Гостиный si ham shunday chiroylatib zatalangan. Konditsioner ketadi, do'stlar. Shunday ko'rinishda ening ajoyib fayzli xonadonlardan, аккуратный deb zatalangan did bilan ening televizor qo'yadigan места larni ko'ringlar. Bu tarafimiz ko'rganlaringizdek угловой tushgan joyimiz. Ajoyib joy. Kvartiramizda gap yo'q. Bu yerda санузел imiz. Санузел imiz ham, do'stlar, keng tushgan. Stollar qo'yilgan. Раковина места lari qo'yilgan. До потолка kafel etilingan. До потолка kafel etilingan. Pollarimiz ham kafel etilingan. Kir mashinam qoladi. Tualet vannasi отдельно bu yerda, do'stlar. Plastik bilan pishib ketilingan. Tualetimiz ham аккуратно bo'lib turibdi. Do'stlar, kvartiramizni ko'rsatib o'tdik sizlarga. 3 xonali kvartira, 86 kvadrat metr. Pulini kelsak, do'stlar, pulini 600 million deb turibdilar. Ekranlarda nomerlarni qo'yamiz. Telefon etsangizlar, gaplashib, kelishib olaverasizlar, do'stlar. Esa unda keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz, do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk, подписка dan chiqarmanglar. Bizlarni ko'rib turgan muxlislarimizning ko'pisi подписка etmay ko'rib turibdi ekan, do'stlar. Подписка etsangizlar, do'stlar, shunday bir xonadonlarni qidirib yuribsizlarmi? Oljakmisizlar yo sotjakmisizlar, yordam etamiz, do'stlar. Подписка etib qo'ysangizlar, yaxshi sifatli joylarni ko'rsatib borishda davom etamiz. Esa keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr, do'stlar, sog' salomat bo'linglar.